Depozitingni 2 barobar oshirib, 150 ta bepul aylanish olishing mumkin. Bir xbetda bu haqiqatan ishlaydi. Bir daqiqadan kam vaqt ichida ilovani o'rnatish va bonusni faollashtirishni ko'rsataman. Google'ni ochib, tavsifda ko'rsatilgan havolani yoz. Shundan so'ng rasmiy sahifa ochiladi va ilovani yuklab olish boshlanadi. Yuklab olish tugmasini bos, fayl tushadi va darhol o'rnatishni och. Ilovada ro'yxatdan o'tish tugmasini bos. Telefon raqami, elektron pochta yoki bir bosishda ro'yxatdan o'tish, qaysi usul qulay bo'lsa, shuni tanla. Mamlakatni tanla, hisob turini ko'rsat va keyingi bosqichga o't. Ekranda ko'rib turgan promokodni albatta kiriting. Aynan shu kod depozitni 2 barobar qiladi va 150 ta aylanishni yoqadi. Shartlarga rozi bo'lasan, ro'yxatdan o'tish tugaydi. Balansni to'ldirish ham oson. Karta, raqamli hamyon yoki kripto, qaysi biri qulay bo'lsa. To'lovni tasdiqlaganingdan so'ng bonus avtomatik tarzda ulanadi. Summani kirit, tasdiqla, bir necha daqiqada balans va bonus tayyor bo'ladi. Asosiy sahifaga qaytib, o'zingga yoqqan o'yinlarni ishga tushir. Ilova ichida aksiyalar doim yangilanib turadi. Start bonusi ishlayotganda imkoniyatni boy berma, maksimumni ol.